siz kechirasiz. Paxtakor jamoasi vakillari to'pni yuqorida jarima maydoniga olib kirishmoqda. Zarba berish imkoni bor. Masharipov hisobni ochishga muvaffaq bo'ldi. Uchrashuvning 2-chi daqiqasida yo'q. Hali jamoalar maydonga moslashib ulgurishmadi. Hali bir-birlariga o'rganib ulgurishgani yo'q. Muxlislar hali qiziqqonlik bilan muxlislik qilishni boshlab ulgurishgani yo'q. 2-chi daqiqada Masharipov hisobni ochishga muvaffaq bo'ldi va mana shu hujumda faol ishtirok etgan, men alohida aytib o'tgan bo'lardim, Bahrom Abdurahimovni hatto men tarkibni aytishga ham ulgurganim yo'q, qadrli do'stlar. Yana bir bor Korento yuqoridan jarima maydoniga yetkazib berilmoqda. Bu yerda pozitsion juda ham qo'pol xato, Doniyor Nazullayev tomonidan yo'l qo'yilgan xato. Aynan undan to'p o'tib ketgandan keyin Masharipov to'pni egallab olishga muvaffaq. Mana bu standart vaziyatdan keyin to'xtanamiz. To'p yuqoridan jarima maydoniga yetkazib berildi. Yaxshi imkoniyat bor. 1-1. 1-1. 4-chi daqiqa. Nimalar qilmoqda jamoalar? 2-chi daqiqada paxtakor hisobni ochib, 4-chi daqiqada hisob 1-1 va gol muallifi G'olib G'aybullayev. 1-1. G'olib G'aybullayev zaxira o'rindig'i vakillarining oldiga ketdi va zaxiradagilardan ham olqishlarni qabul qilmoqda. 1-1. Standart vaziyat qo'l keldi. Nasaf jamoasiga burchakdan to'pni o'yinga kiritilishi foyda olib keldi mezbonlarga. Mana bu juda ham zarur bo'lgan gol edi Nasaf jamoasi uchun. Chunki to'p o'tkazib yuborgandan keyin jamoa ruhan tushkunlikka tushib qolishi mumkin. Tezda mana shu vaziyatdan chiqib ketish kerak. Va mana bu gol asqotadi. Bu borada asqotadi. Jamoani tezda o'yinga qaytib olishiga ko'mak beradi. Vaziyatni yana bir bor ko'ramiz. Mana bu yerda endi ahamiyat bering. Boya men Nasaf jamoasi himoyasidagilar xatoga yo'l qo'yishdi deb aytib o'tgandim. Shunga o'xshash vaziyatni ko'rdik va fikrlar yaxshi. Hozir uzatib berildi. Cherangi yetib keldi. 1-1 vaziyat bo'lishi mumkin. Bobir Abduxoliqov 2-1 38-daqiqada Nasaf 2-chi to'pni kiritishga muvaffaq bo'ldi. Va butun stadionni larzaga keltirmoqda Boburning goli, Boburning harakati. Bilasizmi, aslida qanotdan markazga uzatilayotgan pallada bu yerda xatoga o'xshab tuyuldi. Chunki uzatilgan to'p ikkita futbolchidan o'tib ketdi, lekin negadir paxtakor vakillari ham dadillik ko'rsatishmadi. To'p Cheranga qadar bemalol yetib keldi. Cheran esa ajoyib pas berdi. Mana shu yerda aytishimiz mumkin, Yevropa havosi bu. Juda ham chiroyli pas bo'ldi. U yog'iga endi barchasi Bobur Abduxoliqovning tezligiga bog'liq bo'lib qolgandi. Bobur aynan tezligi bilan himoyachidan o'zib ketyapti, qarang. Va birinchi bo'lib yetib kelmoqda Sherzod Azamov. Bu yerda qanotga yaqinroq edi, quvib yeta olmadi. Takrorlab qani yana bir bor ko'ring. Vaholanki ko'ryapti Sherzod, sezmoqda to'p qayerga uzatiladi va Bobur qayerga ochilib boradi. Ammo shunchaki tezlik yetishmadi bu yerda. Boburning tezligi bu yerda ustunlik qildi. O'ylab o'tirgani yo'q. Darvozabonni aldab o'tishga ham uringani yo'q. Eng to'g'risi oxirgacha o'tirsin. So'nggi soniyalargacha o'tirsin mana shu muxlislar. Yaxshi imkoniyat! 2-2. 2-2 mana bu yerda Boya Dragan Cheranning ajoyib pasi va Bobur Abduxoliqovning tezkorligini aytib o'tgan bo'lsak, mana bu vaziyatda ham o'sha eng katta ishni amalga oshirib bergan pas haqida, to'p uzatilish haqida to'xtalib o'tgan bo'lardim. Birga bir holat, yana Bobur Abduxoliqovdan ham ko'ra yaxshiroq vaziyatga chiqarib yubordi sherigini Thiago Becerra. 1-1. 2-2. Iskandarov. Penalti, qadrli do'stlar, 84-chi daqiqada va yana sariq kartochkasi ham bor. Men mana shu penalti, menda shubha yo'q. Takrorlab qani birgalikda kuzatamiz, lekin menda shubha yo'q penalti borasida. Ammo men boshqa narsaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Mana shu penalti nimaning evaziga yuzaga keldi? Iskandarovning pasiga qarang, qanday pas bermoqda bu o'yinchi. Faqat afsuski mana shunday yuqori darajadagi to'p uzatishlarni, yuqori darajadagi o'yinni biz har doim ham o'sha bir maromda ko'rmayapmiz Iskandar. Shuning uchun ham zaxirada qolib ketyapti, shuning uchun ham asos tarkibga ko'pincha kiritilmayapti. Ammo
Aynan sal oldin maydonga tushgan Iskandarovning pasi hal qiluvchi ahamiyat kasb etishi mumkin. Ismoil Gonsalvesh hamda Sanjar Quvvatov. Takrorlab qani ko'rdingiz penalti belgilanishi borasida mutlaqo imkon qoldirmadi. Gonsalvesh hamda 84-chi daqiqada hisob o'zgardi. Ikkinchi golga Gonsalveshdan. Va boyagi ssenariyni yana kutamizmi? Gol 2 daqiqadan keyin yana gol. Gol 3 daqiqadan keyin yana gol. Hozir 84-chi daqiqa. Bahs yakuniga yetishiga 6 daqiqa bor. Bu asosiy vaqt yakuniga yetishiga. Bundan tashqari kamida 3 daqiqa qo'shib beriladi. Kamida 3 daqiqa. Demak, yaxshigina vaqti bor. Nasafimiz. Ikki, uch.